Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, kibirmasmisiz? Savol bor. Yo'q, ne unaqada? Aka, shunaqa mashina olishni nima qilish kerak? Tirikchilik orqasidan bizneslar bor, aka. Aka, nima tirikchilik qilasiz o'zi bizga ham o'rgatsizchi? Bo'ldi, gap yo'q, bo'lmasa orqamdan yuringlar ko'rsataman. Bo'ladimi? Voy, ketdi, aka. Voy lekin. Aka, assalomu alaykum. Soqqa qatdan da'vatdingizmi? Mana aka. Soqqani sababchisi, pul topari, non topari mana shu bo'ladi. Aka, endi tushuntiring, bu o'zi qanaqa mashina? Bu Shinray T30 nomlanadi. 105-115 soat kuchi. Ya'ni o'zimizning Nexia motor turibdi. Rasxodi ham unaqa ko'p emas. 7-8 litr. Borti ham 315 ga 172. Bemalol mana shu holatda 2 tonnagacha yukni ortsangiz bo'ladi. Bu degan kamida 3 ta 4 ta labon yuki, aka. Olmoqchi bo'lganlar uchun qanaqa bir qulayliklar bor? Aka, qarang, mana shu oyning oxirigacha, ya'ni fevralning oxirigacha mashinaga aynan shu T30 ning yakkabalolisiga 12 million so'm chegirma. Ya'ni 6 million so'm avtomobil tan narxidan minus qo'ramiz. Yana 6 million so'mlik 4 martagacha shuni tekin servis qilib beramiz. Ya'ni agar buzilib qolsa bepul servis. Shundoq bepul servis. Agar sizlarga shunaqa mashina qiziq bo'lsa, bemalol Shinray avtosalonga murojaat qilishingiz mumkin. Yoki-da pastda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilsangizlar, batafsil ma'lumot beradi. Bu videoni tirikchilikda yurgan yaxshi soqchilarga jo'natib qo'yinglar.